Toshkent shahrida harakat xavfsizligini ta'minlash, qo'pol turdagi qoidabuzarliklarni sodir etayotgan haydovchilarni aniqlash uchun tungi reydlar faoliyati davom etmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, 20 avgustdagi reyd davomida yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari 1017 ta qoidabuzarlikni qayd etishgan. Xususan Shayxon Tohir tumani Istirohat ko'chasida yo'l patrul xizmati inspektorlari xizmat davomida Mercedes-Benz rusumli transport vositasini to'xtatib, maxsus ruxsatnomasiz tonirovka qildirganini aniqlab, haydovchiga nisbatan tegishli choralarni ko'rishdi. Bu haydovchi harakat davomida to'xtat hujjatlarini tekshirish jarayonida oldi ikki yon oynalariga maxsus ruxsatnomasiz qoraytirilgan plyonka o'rnatilganligi aniqlandi. O'zlar 20 yoshda ekanlar. Ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, hozirda transport vositasi vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga qo'yib turiladi. Komil aka, mana kechagi reyd haqida siz bilan so'ramoqchi edik. Bundan oldin kechagi reydda nechta qoidabuzarliklar aniqlandi? Qanday va ko'rinishda qoidabuzarliklar aniqlandi? Hozirga o'xshash yosh haydovchilar bormi qoidabuzgan haydovchilar orasida? Aksariyati shunaqa yosh haydovchilar. 18 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan haydovchilar orasida aniqlangan 65 ta qoidabuzarlik aniqlandi. Aha. Sizning guruh tomonidan, maxsus guruh tomonidan, maxsus guruh tomonidan. Aha. 65 ta aniqlandi, shundan 13 tasi jarimaga qo'yildi. Transport vositalari, buning ichida barcha Ma'muriy kodeksga tegishli moddalarga asosan 126, 135, 194 shu holatlar aniqlandi. Hududning o'zida yana bir qoidabuzarlik kuzatilgan. Xavfsizlik kamarini taqmay harakatlangani uchun inspektorlar tomonidan to'xtatilgan. Unga nisbatan tegishli chora ko'rilayotgan vaqtda esa avtobus boshqaruvchisining 1 yillik qarzdorliklar borligi aniqlangan. Avtobusni to'xtatganimizda haydovchi qoidabuzarligini tushuntirib, ya'ni xavfsizlik kamaridan foydalanmasdan avtobus boshqarib kelganligini tushuntirganimizda haydovchi xalq vajlarini keltirib, bitta qolganliklarini aytib qarzdorliklari 60 kun muddati, ya'ni 2020 yildan qolib ketgan qarzdorliklar bor ekan, shuning uchun vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yib turiladi transport vositasi. Yo'l patrul xizmati xodimlarining ta'kidlashiga ko'ra, yo'ldagi aksariyat qoidabuzarliklar yoshlar tomonidan amalga oshirilmoqda. Shuningdek, holatlarda 15 yoshli qonunbuzar haydovchilar ham yo'q emas. Ushbu transport vositasi haydovchisi katta tezlikda Shayxon Tohir tumani Istirohat ko'chasida harakatlanib kelayotgan vaqtida jezil yordamida to'xtatilganda haydovchi to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan o'z harakatida davom etdi. Ko'rilgan chora tadbirlar natijasi haydovchi to'xtatib olindi. Necha yosh ekanlar o'zi hurmatli haydovchimiz? Haydovchi voyaga yetmaganliklari aniqlandi. 15 yoshda hali fuqarolik pasportini ham olmagan ekanlar. Hozirda yuqoridagi barcha holatlar yuzasidan tegishli choralar ko'rilib, avtomobillar belgilangan tartibda jarima maydonchalariga joylashtirildi.